Ol mashinangni. Mashina haydashni bilasanmi o'zi? Uzr aka. Yurmaysanmi qarab turmasdan? Tush mashinadan. Nimaga meni yo'limda turibsan? Uzr aka. Shaharda mehmonman. O'zi yo'lim to'g'riga. Bilmasam bu qatorga o'tib qolibman. Lekin belgiga qarang, qoidani buzganim yo'q. Ey, qonun talab kelganda. Menga qonunni o'rgatma. O'sha viloyatingdan chiqa olmaydigan qilib qo'yaman. Uzr aka. Uzuringni tiqib qo'y bir joyingga. Ol arabangni. Sallan urib ham bo'lmaydi, terpilalar. Bolangizda diz churasi aniqlangan. Ya'ni grija. O'g'lim endi 18 ga to'ldi-yu. Unda grija nima qilsin? Kasallik yosh tanlamaydi. Shuncha davolandi, foydasi bo'lmadi aka. Endi uni tezda operatsiya qilish kerak. Nima? Operatsiya? Otamni operatsiya qilib nima foyda ko'rdim? Endi o'g'limni ham shunaqa qilaymi? Boshqa yo'li bordir axir. Yo'li bor, faqat uzoqroqda. Mayli. Qayerga bo'lsa ham olib boraman. Hozirda ko'p bemorlarimiz mana shu klinikadan davo topyapti. Asosiysi u yerda tabiiy yo'llar bilan davolashadi. Faqat u klinika Buxoroda joylashgan. Vaqtni o'tkazmasdan o'sha klinikaga tezroq bolangizni olib boring. Har bir daqiqa g'animat. Doktor, ish qilib o'g'limning beli tuzalib ketadimi? Aka, klinikamizdan hali bironta bemorimiz norozi bo'lib ketmagan. Xo'p bo'ladi. Ana, doktorimizning o'zlari ham keldi. Doktor, akamizning o'g'illarining MRT xulosasi. Yaxshimisiz aka? Sizni qayerdadir ko'rganman. Kecha Toshkentda edim. Yo'lda uchrashgandik. Esladingizmi? Uzr. Kecha qizishib turgandim. To'g'ri tushunasiz, uka. Odam bilan uchrashadi deganlari shu bo'lsa kerak-da. O'tiring. Doktor, o'g'limni tuzatib bering, iltimos. Pulini ortig'i bilan beraman. Bizga ortiqcha pulingiz kerak emas. Hozir eng muhimi o'g'lingizning salomatligi. Yana bir o'zimiz tekshirib, muolajalarni boshlaymiz. Mana aka, o'g'lingiz. O'g'lim, nima qilyapsan? Yotgan o'rnimga yig'ishtiryapman dada. Beling og'rimayaptimi? Yo'q, hammasi yaxshi. Rahmat sizga, doktor. 2 kunda tuzaldimi? Hali muolajalarimiz bor. Lekin siz oldingizda xijolatdaman, uka. Qo'ysangiz-chi aka. Faqat bundan buyog'iga inson insonga ish tushishini unutmasangiz bo'ldi.